Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Ayni paytda biz Navoiy viloyatidagi Sarmissoy muzey qo'rxonasidamiz. Bugun bu yerga kelsangiz butunlay boshqacha manzarani guvoh bo'lishingiz mumkin. Ya'ni aytmoqchimizki, ushbu muzeyga keluvchi mehmonlar, sayyohlar uchun bu yerda yangicha qulayliklar, shart-sharoitlar yaratilgan. Ko'rsatuvimizda ushbu muzey faoliyati va bu yerdagi qadimiy obyektlar bilan yaqindan tanishtiramiz. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom eting. Sarmissoy muzey qo'rxonasida keyingi paytda amalga oshirilgan ishlar haqida bizga ma'lumot bersangiz, ko'rib turibmizki, bu yer bir chiroyli bir go'shaga aylanibdi, kirish qismlarida bir yangiliklar bo'libdi. Albatta, bu har qanday kelgan sayyohni bahar dilini ochadi, to'g'ri emasmi? Darhaqiqat, respublikamiz madaniy hayotida nihoyatda bir tarixiy voqeaga aylangan Vazirlar Mahkamasining Sarmissoy davlat muzey qo'rxonasini tashkil etish to'g'risidagi qaroridan so'ng so'nggi 2 yil ichida darada nihoyatda katta qurilish va obodonchilik ishlari amalga oshirildi. Jumladan Madaniy meros agentligi huzuridagi loyiha institutining loyihalariga asosan kirish ramziy darvoza qurildi. Bu darvozada nafaqat Sarmissoy davlat muzey qo'rxonasiga kirish bu sahasi, balki mana shu yerda ishlaydigan xodimlar uchun ham chiroyli sharoitlar yaratildi. Aslida Sarmissoyga boradigan sayyohni, dam oluvchini birinchi qiziqtiradigan narsa unga olib boradigan yo'llar. 2 yil davomida mahalliy byudjet hisobidan qariyb 15 milliard so'mdan ortiqroq mablag' hisobiga Sarmissoyga ham o'ng tarafdan ham chap tarafdan kirib boradigan yo'llar butun zamon talablari asosida qurib foydalanishga topshirildi. Endi Sarmissoyga kirib borgandan keyin u yerdagi hammamizga ma'lum bo'lgan tarixiy tosh bitiklarni tomosha qilish uchun tomoshabinlarga, keluvchilarga, tashrif buyuruvchilarga normal sharoit yaratish uchun u yerga so'qmoqlar yaratildi mahalliy toshlardan. Shuningdek, qoya toshlar daraning ikkala qirg'og'ida, soyning ikkala qirg'og'ida joylashganligini inobatga olib, soydan o'tadigan ko'priklar qurildi. Sayohat davrida biroz to'xtab dam olishi uchun 5 ta aytaylik shiyponlar o'rnatildi. Qo'yingki, Sarmissoyga kelib, uning bilan tanishmoqchi bo'lgan, dam olmoqchi bo'lgan fuqarolar uchun, sayyohlar uchun sharoitlarni yaratish ishlari asosiy qismi yakuniga yetkazildi. Markaziy Osiyodagi kerak bo'lsa respublikamizdagi yagona ochiq osmon ostidagi muzey qo'rxona haqida ko'pchilikda xabar ham yo'q edi, ma'lumot ham yo'q edi. Bugun endi bilasizmi, shanba yakshanba kunlari ayniqsa bu yerda sayyohlardan, hatto chet ellik sayyohlardan shu bo'sh joy qolmaydi. Sayohatbonlarimizga, sayrbonlarimizga qo'li qo'liga tegmagan darajada shu ish ko'payib qoldi. Bu bir tomoni. Ikkinchisi, endi buni faqat asrab avaylar sayyohlik yo'li bilan bu yerdan samarali foydalanishdan tashqari bu yerda yana obodonchilik ishlari ham yo'lga qo'yildi. Mana hozir bilamizki, yashil makon demak mavsumi ketayotganligi munosabati bilan bu yerda mahalliy hokimlik, Navbahor tumani hokimligi hamda viloyat ekologiya tashkilotlari tomonidan shu Sarmissoy darasidan avvalgi qadimda ekilgan o'sha mahalliy daraxt turlaridan yana ekish ishlari amalga oshirilyaptiki, bu yana ham shu sayyohlarni o'sha qadimiy manzaralarni ko'rishga imkoniyatlar yaratib beradi. Bundan tashqari ekologiya tashkiloti bugungi kunda bu yerdagi qadimiy demak shu tabiatini o'rganish va yana qayta tiklash ishlari amalga oshirilyapti. Bu yerdagi jonivorlar mana hozir ovozini, tovushini eshitib turibmiz, kakliklarini, sayrashlarini, turli xil tabiatdagi jonivorlarni quloqlarini qaytadan yana mana shu hududda
demek payda buluşları geç her şartlar yaratıp bu işe tatkıkçılar amalga aşılıyordu. Nazarımda mana şu Sarmıssoy Respublikamızdaki hakiki açık osmon ostidagi tabiat ve madaniyat muzeyi sıfatta kelgusida juda samarali işler olib borishligi demek juda katta tayyorgarlik işleri amalga oshirilyapti desem doğru bo'ladi. Qadrli teletomoshabinlar, biz Sarmıssoy muzey qo'rxonasi bo'lib sayohatimizni boshladik. Qariyb 4 kilometrlik mana bunday yo'lak bo'ylab siz bu yerdagi Petrovlarni bemalol tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Agar yo'l davomida charchaydigan bo'lsangiz, mana bunday ayvonchalarda biroz hordiq chiqarib olishingiz ham mumkin. Petrovlarni bir tarix haqida ham ma'lumot berib o'tsangizda, ibtidoiy odamlar turmush tarzidan, umuman shu insoniyatning turmush tarzidan so'zlaydi bu yer, to'g'ri emasmi? Albatta. Biz mana bu madaniy merosni tarixiy jarayonlarini haqida so'z yuritganimizda, bu yerda o'tgan yillar davomida 3 marta juda katta xalqaro konferensiyalar o'tkazildi. Ki bu xalqaro konferensiyalar mana shu madaniy merosini tushunish uchun, bilish uchun, o'shardagi bilimlarini demak o'rganish uchun. Bu yerda olimlar o'rganganligidan shunday xulosalar keladiki, umuman Sarmisho atrofidagi tabiat qadimda nihoyatda boy bo'lganligini. 200 ming yil muqaddam mana shu tog'larimiz yam-yashil o'rmonzor bo'lganliklarini. Mana shu tabiatning boyligidan bu yerda demak jonivorlar, turli xil go'shxo'r jonivorlar, o'tqur jonivorlar juda ko'p bo'lganligini qayta suratlardagi tasvirlardan anglash mumkin. Ayniqsa bu yerda chorvachilikka mana tog' echkilari, keyin turbuqalar deyiladi. Shu nihoyatda ko'p bo'lganki, bu yerda hatto qayta suratlardagi biz mavzulardan o'rganamizki, hatto bu yerda to'ron qoplonlari yashaganliklarini tasdiqlovchi suratlar bor. Bu yerda o'sha yirtqich bo'rilar, yo'lbarslar bo'lganligi haqidagi qayta suratlari ham bor. Endi mana bu bizni janub tomonimiz Zarafshon daryosi shunday Sarmissoyni quyi tomonda Zarafshon daryosi yastanib Samarqanddan Buxoro tomonga demak oqib o'tuvchi bir juda katta hayot manbai hisoblanadi daryo. Mana shu daryoning sohillari ham qadimda bu yerda tabiat boy bo'lishiga katta xizmat qilganda endi. Mana shu daryo sohillarida, mana shu nurota tog' tizmalarida shu darajada qulay shart-sharoitlar, mutadil iqlim, mo'l oziqqa bo'lganki, mana shu yerda tabiati boy bo'lganligini tasdiqlovchi qayta suratlari bor. Mana shu qayta suratlarini endi qadimiyligi haqida ketadigan bo'lsak, xalqaro olimlar ilmiy jamoasi aytdilarki, tasdiqlab berdilarki, hujjatlab berdilar, 7000 yillik qayta suratlari bor. Mana bu 7000 yillik madaniyat bu yerda yaralgan paytda Markaziy Osiyodagi hozir katta-katta sharqning gavhari bo'lgan Samarqand, Buxoro va Xiva kabi shaharlarimiz bunyod etilishdan avval bu yerda demak aholi yashaganligini tasdiqladi. Keyinchalik urbanizatsiya natijasida demak o'ziga qulay bo'lgan joylarda katta-katta shaharlar bunyod etildi-da, mana bu tog'larimizda tabiat demak ekologiyaning o'zgarishidan qurib o'rmonsiz bo'lib qoldi. Keyin jonivorlar tabiatdagi ekologiyani demak noqulayligidan bu yerda demak yo'qolib ketish sabablari bo'ldi va bu yerdan insoniyat ham hatto o'ziga qulay bo'lgan joylarga ko'chib o'tishdi. Natijada mana bugun Sarmissoyda juda katta madaniy meros saqlanib qolib, ajdodlarimiz tomonidan yaratilgan meroslarimiz saqlanib qolib, bugun endi bir muzey qilish imkoniyati yaratildi. Endi aslida Sarmissoy qo'riqxonasi to'g'risida fanga olimlarimiz, arxeologlarimizni yondashuvi 70 yillar naridan xolos. Aslida bu yerdagi petroglifalarni tarixi 7000-8000 yil narida bo'lsa ham, lekin fan olimlar bunga endigina kirishib
Sarmishsoy Davlat Muzeyi qo'riqxonasidagi bu tosh bitiklarni tarixini o'rganish hali olimlarimiz uchun ochilmagan qo'riq desak to'g'ri bo'ladi. Bu to'g'rida olimlar, mutaxassislar juda jiddiy yondashuv bilan ish boshlaganlar. Hali kelajakda biz bilmagan qirralari bilan hali juda ko'p xursand qiladi degan niyatdamiz. Fan tilida aytganda qaysi sohalarga doir madaniy meroslarni ko'rish mumkin? Birinchidan dehqonchilik madaniyatiga tegishli bo'lgan. Biz ko'rdik ki, mana shu qoyatosh suratlarda insoniyat tomonidan ixtiro qilingan, kashf etilgan yerni, demak, yerda dehqonchilik qiladigan omoch bo'yintiriqlarni ixtiro qilinib, mana shu yerda mol hosil olganlik to'g'risidagi qoyatosh suratlari bor. Bu dehqonchilik madaniyatini ilk paydo bo'lgan maskanlardan bittasi bo'lsa. Ikkinchisi, bilasizmi, odamzod paydo bo'lgandan boshlab tasavvur qilaylik, mana uy hayvonlari, qo'y, echki, sigirlar odamlarni xonadonda paydo bo'lib yashayaptimikin? Yo'q-da, odamzod yovvoyi turdagi jonivorlarni ovlab, xonakilashtirib, parvarishlab uy hayvonlari paydo bo'lgan. Mana shunaqa uzoq tarix haqidagi bir juda bir shu bizga uzoq o'tmishni ko'z oldimizga manzarasini yaratib beradi. Tasvirlar. Endi bu narsalarni mayli demak, chorvachilik tarixiga, dehqonchilik tarixiga, etnografiya tarixiga va mana bu ko'plab sohalar tarixiga doir madaniy meroslarimizni bo'lib o'rganish imkoniyati bor. Yana ham bitta qiziq joyi bor-da. Mana shu qoyatosh suratlarini suratkashi haqida ham bitta gapirsak to'g'ri bo'lar edi. Juda ham aynan shu haqda so'ramoqchiman. Buni bu maxsus odamlar chizganmikin yoki hamma mana shunday surat chizib ketaverganmikin degan savol tug'iladi. Yo'q. Maxsus odamlar deganingiz to'g'ri, hamma emas. Nimaga desangiz, bizda mana shu tasvirlarni yaratilishda ham shu suratkashlar, qoyatosh suratini ijodkorlari alohida bir e'tirof etilib alohida bir guruhga, huquqqa, maqomga ega bo'lgan deb qarash kerak. Nimaga? Demak, qadimda maxsus guruh bo'lganda mana shu suratlarni chizuvchi, to'g'rimi? Albatta, nimaga shunday? Nimagaki mana bu suratlarni biz kuzatar ekanmiz. Birinchidan o'sha 7000 yillik, 6000 yillik, 5000 yillik davrlardagi suratlarni ham hatto tahlil qilib bildikki, o'sha yerdagi tarixiy obrazlardan. Keyin mana bu suratlarni har kim chizmaganligi, mutaxassislar chizganligini tasdiqlaydigan shu darajada professional, bugungi so'z bilan aytganda juda mahorat bilan chizilganki, buni bugungi kun rassomlari ham ayrimlarini takrorlay olmaydi desangiz bo'ladi. Hatto biz taqqoslaganmiz Kamoliddin Behzod, Mahmud Muzahhib bu o'rta asrlar davomidagi rassomlarimizning miniatyura asarlari ham mana shu qoyatosh suratlariga o'xshash. Go'yoki biz o'ylaymiz, mana shu qoyatosh suratlaridan o'rganib, yana o'zlarining ijodini davom ettirdimikin degan haligi fikrlar ham paydo bo'ldi-da bizda. Mana shu rassomchilik san'ati ham paydo bo'ldi. Toshga surat chizish oson emas. Shunday. O'xshatib, o'sha tasvirni, o'sha nima deydi, muhitni bera olish. Albatta. Kayfiyatni ham bera olgan. Endi qarasangiz, har bitta shu qoyatosh suratidagi harakatlar, bu yerda otga minib chopib ketadigan ovchi yoki chavondoz, hatto bu yerda otni ustida turgan hukmdorning ham tasviri bor. Hammasida o'ziga xos harakat, o'ziga xos obrazni gavdalantirib berilgan. Endi bu yerda bitta narsa, shu tasviriy san'atni paydo bo'lishidan tashqari bu yerda demak raqs san'atining ham paydo bo'lganligi to'g'risidagi juftlik, erkak va ayolning demak, nihoyatda bir mukammal bugungi kundagi mana bu teatrlardagi raqqoslarga o'xshagan darajadagi qiyofalikda o'sha san'atni hatto o'sha tasvirga qaraganingizda kuyning ritmini ham anglashingiz mumkin. Bir xil holatdagi, bir xil qomatdagi shunaqangi bir mohirona chizilgan qoyatosh suratni ham ko'rasiz. Demak, tasviriy san'atdan tashqari raqs san'atini ham bu yerda, mana shu hududlarda, Markaziy Osiyoda, O'zbekistonda bizni yurtimizda paydo bo'lganligini tasdiqlaydigan hujjatlar da bo'ladi. Mana bularni ko'rib sayyohlar bugungi kunda insoniyat demak, taraqqiyotida, sivilizatsiyasida juda katta rol o'ynagan, insoniyat sivilizatsiyasiga bir turtki bergan madaniyat maskani deb bugungi kunda Sarmishsoyga juda katta baho berib ketyaptilar. Bu bizni faxrlantiradi, nafaqat faxrlantiradi, biz bugungi kunda mana bu
tasviri sanat yoki bo'lmasa madaniyat institutlarining talabalarini bugungi kunda mana shu joyga kelib, shu madaniyatni, qadim madaniyatni o'rganishga talpinayotganliklarini kelib, shu tasvirlardan demak yana ko'plab ilmlarni o'rganayotganliklarini ko'rib xursand bo'lamiz. Juda yaxshi. Sarmiz soyida qancha surat topilgan, aniqlangan? Bu ko'pchilikni qiziqtiradi-da, shu paytgacha aniqlangan suratlar soni. Lekin bilyapmizki, yana ham topilayotgan ekan. Shu sohani mutaxassis sifatida aytadigan bo'lsak, bu sarmiz soyga o'xshagan soylar Nurota tog' tizmasi bo'ylab, mana shu Qora tog'da, Langar tog'idan boshlab bir 100ga yaqin soylar bor. Shulardan bittasi sarmiz soy. Biz endi sarmiz soyini qo'shni yonidagi qil adirlarda, daralarda kezganimizda olimlar bilan birgalikda Changli soyda, Qora o'ngir soyda, Baqachanoq soyda shunga o'xshagan o'nlab soylarda ham bo'ldik. Ularning tabiati ham sarmiz soyga o'xshash va o joylarda ham yuzlab, minglab qoyatosh suratlari bor. Nimagaki o soylar sohillarida ham qadimda ajdodlarimiz yashaganlar va o'zlaridan xuddi sarmiz soy singari boy madaniyat demak qoldirib ketganlarda. Endi aynan sarmiz soyning o'zida olimlarimiz 2010-yilda o'tkazilgan ilmiy konferensiyada amaliy demak jarayonlari o'tdi. Qoyatosh suratlarini bir ro'yxatga olish jarayonlari o'tdi. 10 mingga yaqin qoyatosh suratlarini borligini aniqladik. Buning uchun 50dan ortiq 15 mamlakatdan kelgan demak qadimshunoslar mana shu darada haftalab demak tadqiqot ishlarini olib borildi. Har bir ta qoyatosh suratlariga belgilar qo'yildi. 10 mingdan ortiq. Demak, agar biz boyagi qo'shni soylardagi qoyatoshlarni ham agar mabodo muzeylashtirsak, ularni ham demak ilmiy o'rganadigan bo'lsak, madaniyat sohasidagi bitta katta kon, katta bir tosh kitob. Buni sahifalarini o'qib, bizni ajdodlarimiz haqidagi juda boy merosni o'rganish, bilish, ularni asrash, ulardan samarali foydalanish imkoniyatlarimiz juda ko'p ekan. Bunga o'xshagan madaniy meros dunyoning hamma joylarida ham bor emas. Sanoqlik. Loyiha instituti hali sarmiz soyda sharoitlarni yaratish, qulayliklar ustida yana ikkinchi bosqichda ishlar olib borilyapti. İkinci bosqichda aynı şu darani ichiga kirgandan keyin dam oluvchilarni, transportlarini qo'yish uchun avtoturargohlar, do'konlar, shiyponlar va ularni o'sha yerda bir samarali, mazmunli dam olishi uchun mutaxassislar bilan jalb qilib, ularni qabul qilib, aytaylik, yo'naltiruvchi sharoitlar. Shuningdek, mana Sarmiz soy muzey qo'riqxonasi petrogliflari joylashgan asosiy qismi joylashgan qariyb 7 kilometrlik masofadagi ularni holatini doimiy yurib nazorat qilishni imkoniyati chegaralangan. Shuni hisobga olib bir 20dan ortiq ustunlarga video kuzatuv moslamalarini o'rnatib, ularni hammasini bitta ekranga keltirib, uni Milliy gvardiya xodimlari tomonidan uni doimiy nazoratini tashkil etish. Shuningdek, hamma petrogliflarni ham aytaylik, yaqindan ko'rishni imkoniyati yo'q. Shunday noqulay joylarda yoki masalan uzoq masofadagi shunday bir xushmanzara petrogliflarni tomosha qilish uchun endi maxsus maydonchalar qurilishi va shu maxsus maydonchalardan turib uzoqni yaqinlashtiruvchi moslamalar bilan binokullar bilan dam oluvchilarga yana ham bir yorqinroq aytaylik xulosa qilish uchun ko'rish o'rganish uchun sharoitlar yaratish ustida yana hali ishlarimiz davom etadi. Bugungi kunda UNESCO'ning mutaxassislari bu yerda doimiy ravishda hamkorlik ishlarini amalga oshiryaptilar-da. Endi qiziq joyi shuki, Sarmiz soy davlat muzey qo'riqxonasidagi mana bu 7 ming yillik qoyatosh suratlari, 10 ming yillik demak qishloqlarning demak xarobalari, qo'rg'onlarning demak bizni ro'paramizda turgan madaniy yodgorliklarimiz bu yerda shu paytgacha aytaylik o'sha aytilgan 10 ming yil, 5 ming yil muqaddam turli xalqlar yashab o'zlaridan go'zal madaniyat namunalarini qoldirib ketgan. Turkiylar, sug'diylar, sakskiflar bu yerda. Endi bilasizmi, hatto ba'zi bir qoyatosh suratlarda o'sha grek madaniyatining ta'sirini ham sezadi
mutaxassislar da. Ana endi shundan kelib chiqib bu Sarmisoy davlat muzeyi qo'riqxonasi bu nafaqat bitta bizning milliy madaniy merosimiz, bu umum insoniy madaniy meros sifatida UNESCO'ning umum insoniy madaniy meroslar ro'yxatiga kiritilishi va butun insoniyat tomonidan bu yerda insoniyatga insoniyatning taraqqiyotiga katta hissa bo'lib qo'shilgan madaniyat namunasi ekanligidan dalolat beradi va bizni faxrlantiradi bu. Bilasizmi, mana bu nodir qoyota suratlarni, ushbu tosh, muqaddas tosh kitobni asrab avaylash ishlari ham demak kelgusi rejalarimizda bor. Ya'ni mana bu simyog'ochlarni hammalariga loyiha qilingan shu kuzatuv kameralari o'rnatilishi va mana bu asarlarni asrashga, muhofaza qilishga xizmat qilishni demak juda ham kuchaytirish ishlari rejalashtirilgan. Bundan tashqari bu yerda mana shu qoyota suratlarini yana muhofaza qilish uchun hamma tomoshabinlar, ayniqsa mahalliy sayyohlar qoyota suratlarining yoniga bormaslik, qo'l bilan tegmaslik, zarar yetkazmaslik uchun shu maydonchalarda turib, durbinlar orqali mana shu yo'llarga ekskursiyalar o'tish amalga oshirilishiga tayyorgarlik ko'rilyapti. Keyin mana shu demak 4-5 kilometrlik dara bo'ylab avtotransportlar yurmasligi uchun, harakatlanmasligi uchun va mana shu transportlardan ham mana shu yodgorlikka zarar tegmasligi uchun demak kiraverishda bitta katta avtoturargohlar qurilishi ishi boshlandi. Endi mana bu ishlar hammasi shu san'at asarlarini muhofazasiga qaratiladi. Bu ishlarni amalga oshirishda bizga O'zbekiston Fanlar Akademiyasining olimlari, mana bu yerda Navoiy kon-metallurgiya kombinatiga qarashli konchilik va texnologiyalar universitetining olimlari, shu O'zbekiston Fanlar Akademiyasining Navoiy filiali olimlari kelib, mana shu hududni asrab avaylash, bundan samarali foydalanish bo'yicha juda katta tadqiqot ishlarini olib boryaptilar. Endi shu tadqiqot ishlaridan bugungi kunda demak natijalar, bugungi kunda sayyohlikka nima naf degan savol bo'ladigan bo'lsa, har bitta qilinadigan bunyodkorlik ishlari, har bitta sayyohlikni demak o'sha dasturlari ham hammasi ilmiy amalga oshirilyapti. Bu yerda demak bahorda va kuzda 2 marta xalqaro konferensiya tashkil etildi. Xalqaro konferensiyada qo'shni respublikalardan Qozog'iston, Rossiya, Qirg'iziston, Turkmaniston kabi respublikalarning olimlari ham kelib ishtirok etib, mana shu madaniy merosni asrash, bundan samarali foydalanish, mana shu hududda turizmni rivojlantirish rejalariga demak dasturlar ishlab berildi. Navoiy viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyi hamda shu madaniy meros agentligining Navoiy viloyati boshqarmasi tomonidan hamda viloyat turizmi tashkilotlari tomonidan juda bir qulay sharoitlarni yaratilishi ustida dasturlar qilindida targ'ibot ishlari bugungi kunda yaxshi yo'lga qo'yildi. Mana shu targ'ibot ishlarini natijasida qo'shni Samarqand viloyatidan, demak qo'shni Buxoro viloyatidan hamda Navoiy viloyatidagi hamma mahallalardagi nuroniylar, demak o'quv yurtlarini talabalarini olib kelish jamoaviy tashkil qilinib, bu yerda yil davomida mana shu bugungi kunda endi rostakamiga ochiq osmon ostidagi muzey qo'riqxona sifatida faoliyat boshlandi. 2024 yilning bahorida mana shu Sarmisoyda mana shu yerni yana ham puxtaroq, chuqurroq o'rganish kutilyapti. Bu bo'yicha hozir tegishli oliygohlar bilan ishlanyapti. Ikkinchisi, mana shu xalqaro konferensiyalar o'tkazishdan tashqari yoshlar uchun, yoshlarimiz uchun, talabalar uchun bu yerda tanlovlar, demak bu yerda mana shu joyni o'rganish bo'yicha amaliyot mashg'ulotlari o'tkazish uchun tayyorgarlik ko'ryapti. Undan tashqari bizni mana shu Navoiy davlat pedagogika institutimizning tarix fakultetini talabalari o'zi hozirdan ishga boshlab yubordilar. Demak har oyda 2-3 marotaba kelib mana shu yerda shu qadimshunoslik bilan shug'ullanyapti. Endi mana bu ilmiy tadqiqot ishlari, madaniy ma'rifiy ishlarning hammasidan ko'zlanayotgan maqsad eng avvalo bu yerda turizmni rivojlantirish. Bizga demak xorijdan tashrif buyurayotgan yurtimizga, O'zbekistonimizga tashrif buyurayotgan sayyohlarimiz, xorijiy sayyohlar avvalambor kelib Navoiyni aeroportga tushib, Navoiydan kelib haqiqatan O'zbekistonning qadimiy
dünyasını, mana şu madaniyatını kelip Sarmissoyda kurup, bundan keyin rivojlangan Buxoro, Samarqand va Xivalarga borsa haqiqiy O'zbekistonni butun ko'rishi mumkin ekan. Mana shu marshrutni demak ishlab chiqsak-da, bu esa kelajakda demak yurtimizni sayyohlik sohasini, iqtisodiyotini rivojlantirishga demak munosib hissa qo'shadi degan umiddamiz. Mana qadrli teletomoshabinlar, Sarmissoy muzey qo'rxonasi bo'ylab sayohatimiz yakunlanib bormoqda. Aylaganingizdek bu yerdagi toshlardan nafaqat yurtimiz, balki insoniyat tarixidan so'zlovchi tasvirlar mujassam. Shuning uchun bu ko'hna manzilgoh sayyohlar e'tibordan qolmaydi, o'z ahamiyatini hech qachon yo'qotmaydi. Bu ko'rsatuvimizga xulosa edi. Yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.